Hammaga assalomu alaykum. Sizlarga mana bir qiziqarli, foydali bir joylarni ko'rsataman. Navoiy viloyatida Xatirchi tumanida shunaqa qilib mana yer kavlab molxona, somonxona shunaqa narsalar qilishar ekan. Hech qanaqa bir tosh bilan yoki g'ish bilan devor ko'tarib tom qilish shart emas ekan. Shunaqa ko'pchilik shunaqa qilishgan ekan uyini atrofida adirlikdan shunaqa qishloq joy bo'lgani uchun mana kavlab qilishgan ichlari keyingina kattagina ekan eshakxona deyishdi bunisini yozda muzdek bo'ladi qishda esa issiq bo'ladi deyapti ikkinchisi bunisi somonxona ekan mana mollar yem xashaklari turar ekan shu yoqda bunisini ichi esa uzun ekan 10 metr deyishdi haqiqatdan ham ichkarisi uzun qorong'i bo'lib turibdi lekin ichkari tashqarida sovuq bo'lsa ham ichkarisi hozir issiqqina avalni shaklda qilishar ekan shunaqa qilib hammasi buni qo'l mehnati ekan odamlar o'zlari kavlar ekan shuni hech qanaqa bir tirkama shunga o'xshagan narsalar yo'q avalni shaklda qilingan bosib qolmasligi uchun bu aytishyapti 50 yildan beri turganlari ham bor ekan mana bunisi uchinchisi mana molxona ekan bu yoqda mollar yotar ekan o'zi mollar dalada shekilli ichkarida mol yo'q lekin mana mol yotgan ko'rinib turibdi bu yoq ham ichkarisi issiqqina mollarga yaxshigina joy ekan devorlari tuprog'i bu yoqda tosh shag'al yo'q ekan faqat tuproq bo'lgani uchun kavlash osonroq bo'lsa kerak lekin bunaqa katta joyni kavlash ham oson emas video yoqqan bo'lsa layk bosib obuna bo'lib qo'yinglar va yaqinlaringizga ham ulashinglar hammaga rahmat sog' bo'linglar